Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va chorvadorlar. Okela, bitta ma'lumotni aytib o'tsam, bizni YouTube platformasi orqali ham bemalol kuzatishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda Instagram sahifasiga joylanmagan videolarni berib boramiz. Mana hozir man sizlarga qisqacha ushbu kanalimizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Ko'rib turganingizdek, bu yerda eski videolarni ham topsangiz bo'ladi. Xo'p, okalar, va yangi videolarimiz ham ushbu kanallarga joylab boriladi. Mana oxirgi videomiz, Farhodjon aka gapirgan videolarni ushbu kanalga joylab qo'yganmiz. Inshaalloh bemalol kirib, kimdadir Instagram bo'lmasligi mumkin, bemalol YouTube orqali bizni kuzatishinglar mumkin. Ushbu ma'lumotni berib o'tay dedim. Okalar, bemalol sizlarga xizmat qilish uchun siz xohlagan bizni platformadan qidiring, bizni topasiz va biz sizga xizmat qilishdan mamnunligimizni eslatib o'tmoqchiman. Okalar, Nomix, chorvangizga baraka.